Assalomu alaykum. Xalqaro hayot dasturining navbatdagi soni efirda. Amerika ovozi studiyasida men Odil Ro'zaliyev. Bugun 18-iyul, payshanba. Prezident Donald Tramp mudofa vazirligiga tayinlagan Mark Esper Senatda qonunchilar imtihonidan o'tdi. Biroq Senat Qurolli kuchlar qo'mitasining bir a'zosigina uning vazirlikka nomzodini qo'llab-quvvatlashga tayyor ekanini bildirgan. Esper ayni damda armiya vazirligini boshqaradi. And a privilege to appear before you. Nomzoda mudofa vaziri lavozimiga ko'rsatilgan Mark Esperga qonunchilar ko'p savollar berdi. Jim Mattis 2018-yil oxirida ishdan olinganidan beri vazirlik salkam 7 oydan beri Senat tasdig'idan o'tgan vazirsiz ishlamoqda. I'm concerned that Kongressdagi faoliyati mobaynida mudofa vazirligini hozirgichalik arosatda ko'rmaganman dedi qo'mitaning demokrat a'zosi Jack Reed. NATO'dagi ittifoqchi Turkiyaning Rossiya havo mudofaasi sistemasini xarid qilgani AQShni tashvishga solmoqda. Turkiya S-400 tizimini sotib olib xato qildi deydi Mark Esper. Buning natijasida Rossiyaning ilg'or radar texnologiyasi NATO samolyotlari, jumladan AQShda ishlangan F-35 qiruvchi bombardimonchi samolyotlarni nishonga olishi mumkin. You can either have the yo S-400 yo F-35 ikkisiga bir paytda egalik qila olmaysiz deydi vazirlikka nomzod. Senatdagi tinglovda Esper qonunchilarning Eronga doir savollariga ham javob berdi. Uning aytishicha, Eronning xalqaro suvlardagi tahdidini bartaraf etish uchun hududda yengil patrullik qilish, tijoriy tankerlarni harbiy kemalar himoya qilishi kerak. Everyone's worried about Iran. Hamma Eron harakatlari va taranglikdan tashvishda. Urush yoki mojaro yoqa turibmiz deb o'ylamayman. Ammo Pentagon boshida qat'iyatli rahbarning bo'lgani yaxshi deydi Heritage jamg'armasi tahlilchisi iste'fodagi general-leytenant Tom Spoyer. Esper so'nggi yillarda harbiy byudjetini oshirayotgan Xitoy xususida ham tashvish bildirdi. Qo'shma Shtatlar Barak Obama prezidentligi davrida aksincha harbiy sarfiyatlarni kamaytirgan edi. Xitoyning uzoq muddatdagi tahdidiga ko'z yummaslik kerak. Ular uzoqni ko'zlab ish qiladi, bizda esa teskarisi, dedi Esper. Unga ko'ra Xitoyning iqtisodiy qudrati o'sishda davom etmoqda. Esperning aytishicha, Pekin iqtisodiy jihatdan AQShdan o'zib ketishi va buning natijasida AQShning harbiy hamkorlari undan yuz o'girib, Pekin bilan ittifoqqa kirishi mumkin. AQSh rasmiylari Eron bilan ziddiyatlarni yumshatishga, Tehronning muloqotga moyilligini oshirishga harakat qilganini bildirmoqda. Prezident Donald Trampning aytishicha, uning ma'muriyati Eronda tuzumni o'zgartirishga intilgani yo'q, shunchaki Tehronning atom quroliga ega bo'lishga to'sqinlik qilyapti, xolos. Eron AQSh bilan muzokaraga tayyormiz, biroq buning uchun Qo'shma Shtatlar 2015-yilda imzolangan xalqaro atom bitimiga qaytsin deydi. AQSh shartnomadan o'tgan yili chiqqan. AQShning Tehronga nisbatan shafqatsiz iqtisodiy sanksiyalari Yevropa davlatlarining Tehron bilan hamkorligini cheklashga muvaffaq bo'ldi. AQSh davlat kotibi Mike Pompeo'ning aytishicha, Eronni bitimni qaytadan ko'rib chiqishga majbur qilgan sanksiyalar samarasini berdi. Eron neft eksportining 90-95%ini to'xtatishga muvaffaq bo'ldik. Eron rejimi muammoni hal qilish ustida o'ylanmoqda, dedi Pompeo. Eron bunga uran boyitishni kuchaytirish bilan javob berdi. Eron oliy diniy raisi Oyatulla Ali Xameneyning aytishicha, yadro bitimini imzolagan Yevropa davlatlari ham majburiyatlaridan bo'yin tovlagan. Holaki shuru kardin. Biz kelishuv shartlarini ado etishdan uzoqlashishda davom etamiz, chunki boshqalar birorta majburiyatini bajarmadi, dedi u. Eron rahbarlariga ko'ra, ular Vashington bilan muzokara qilishga tayyor, ammo Qo'shma Shtatlar avval bitimga qaytib, sanksiyalarni yumshatishi kerak. AQSh rasmiylariga ko'ra, oldin Eron Amerikaning muzokara haqidagi takliflarini agressiv ravishda inkor etar edi. Biz Eron bilan doim muloqotga ochiq bo'lganmiz. Prezident va davlat kotibi shartsiz gaplashishga tayyor ekanini ko'p marotaba aytgan. Eron shunday niyati borligini namoyish qilishi kerak, deydi Davlat departamenti matbuot kotibasi Morgan Ortagus.
Трампнинг вазирлар маҳкамаси мажлисида айтишча, у Эрон ядро қуроли дастурини ва Техронинг минтақадаги аралашувини тўхтатишга қаратилган келишувга интилияпти. Биз Эронга ёрдам беришни истаймиз. Улар билан ҳамкорлик тарафдоримиз. Аммо Эронда ядро қуроли бўлишига қаршимиз. У ердаги тузимни ўзгартириш ниятимиз йўқ, деди Трамп. Mudofa vaziri lavozimiga nomzod Mark Esperning aytishicha, AQSh Eron bilan urush qilishni istamaydi. Diplomatik munosabatlarga qaytish tarafdori. Siz xalqaro hayot dasturini tomosha qildingiz. Washingtondan men Odil Rozaliyev xayr, salomat bo'ling.